atameken partiyasi bishkek yaqinida qulagan samolyotda atamboyevga tegishli yuklar bo'lgan deb iddo qilmoqda taasilotlar bilan men menbarnanvar qirg'iziston parlamentidagi atameken fraksiyasi rahbari umurbek tekeboyevning qo'lga olinishi kiprdan topilgan ma'lumotlar bilan bog'liq dedi atameken partiyasi yuristi talaygul to'ktakunova bishkekda bo'lgan matbuot anjumanida uning davo qilishicha kiprga qilgan safari chog'ida tekeboyev bishkek yaqinida qulab tushgan boing yetti yuz qirq yetti yuk samolyotiga daxldor muhim hujjatlarni qo'lga kiritgan ammo bu ma'lumotlarni e'lon qilishga ulgurmagan otamekanning huquqshunosiga ko'ra huquqni muhofaza qiluvchi organlar bu hujjatlarni tekeboyevdan birinchi bo'lib olish uchun uni aeroportda qo'lga olishgan hujjatlarda turkiyaning o'ta maxfiy degan yozuvi bo'lgani ham aytildi to'ktakunovaning xabar qilishicha hujjatlarda o'n oltinchi yanvar ertalab qulab tushgan samolyotdagi yuk almazbek atamboyev va uning turmush o'rtog'iga tegishli ekani aytiladi samolyot bortida esa elektronika qimmatbaho metallar va bə toshlar bo'lgan to'ktakunovaning aytishicha bu hujjatlar faqat deputatlar komissiyasiga taqdim etiladi shunoslarga ko'ra tekeboyev kipr va venaga qilgan safari mobaynida qullab tushgan boeing yetti yuz qirq yetti samolyotidagi yuk haqida ma'lumotlarni olgan qirg'iziston prezidenti ma'muriyati axborot siyosat bo'limi mudiri almaz usonov atameken partiyasi yuristining bayonotini g'irt yolg'on deb baholadi bu haqida esa azotliq radiosi xabar qilmoqda eslatamiz o'n uchinchi fevral kuni tekeboyev prezident almazbek atamboyevning kipr sohillaridagi mulki haqida ma'lumot topganini aytgan edi siyosatchi yaqin kunlarda jamoatchilikka batafsil ma'lumotlarni taqdim etishini bildirgan edi ammo shu kunning o'zidayoq atamboyev bosh prokuraturaga tekiboyev tomonidan aytilgan ma'lumotlarni tekshirish va chora ko'rish uchun buyruq bergan edi yigirma oltinchi fevral tongida esa tekiboyev istanbuldan uchib kelgan chog'ida manas aeroportida qo'lga olinib qirq sakkiz soatga hibs qilindi tekeboyev rossiyalik tadbirkor leonid mayevskiy arizasiga binoan qo'lga olingan mayevskiy o'z arizasida ikki ming o'ninchi yili tekeboyevga megacom kompaniyasining aksiyalarini sotib olishda yordam berish uchun bir million dollar pul berganini yozgan prezident almazbek atamboyev esa tekaboyevning hibsga olinishi haqida izoh berar ekan bu voqeaga siyosiy tus bermasligini bildirdi поэтому я здесь никакой политики не вижу я вижу политику в том что многие другие стали бояться что их дела men bu yerda hech qanaqa siyosatni ko'rmayapman aksincha bu ishning siyosiy jihati shu bahona boshqalar ham aybi ochilib qolishidan qo'rquvga tusha boshlaganidadir menimcha dedi atamboyev tekaboyevning hibsga olinishi ortidan qirg'izistonda boshlanib ketgan norozilik namoyishlari va buning ortidan qirg'izistonda navbatdagi inqilob boshlanishi mumkin mazmunidagi xavotirlarga javoban atamboyev поэтому если будет третья революция ну я не буду ее делать революциям в кыргызстане поставлена точка agar uchinchi inqilob bo'ladigan bo'lsa uni men qilmagan bo'laman qirg'izistonda inqiloblarga nuqta qo'yilgan dedi ayni paytda qirg'izistonlik muxolifatchilar umirbek tekaboyevning hibsga olinishini siyosiy ta'qib deb hisoblamoqda tekeboyev keyingi bir yil ichida prezident atamboyev va uning yaqinlarini korrupsiyaga aralashganini iddao qilib kelayotgan edi umrbek tekaboyevning qamoqqa olinishi ortidan qirg'izistonning turli shaharlari jumladan poytaxt bishkekda muddatsiz norozilik namoyishlari boshlanib ketdi namoyishlarda sobiq prezident ro'za o'tinboyeva ham tekaboyevni qo'llab nutqlar so'zladi